Og'ir bo'tdi, yomon bo'tdi, yorim o'zini qilibdi. Zo'r, zo'r, bojik, ana buxorocha trend olamiz bunga. Ey, buxorocha trendingni qo'yib turib, Vas, охват qara, 1400 ga yetibmiz. Yo'q, ey, yaqinda sezyapman, shu mo'minlar bilan Toshkentda kollaboratsiya qilamiz. Vas, mo'miningni qo'yib tur, shunaqangi reklama topdim, voy dod devorasan. Yana reklama ketidan reklama, qanaqa, qanaqa? Diskontdan reklama topdim. Shunaqangi креативный video qilish kerak, egalari ko'rib 1 yillik kontrakt tuzib kerak. Bojik, mani yoshligimdan erkalab kreativ deb chaqiraydi. Oo, olyapsanmi? Hurmatli anlayjonlar, diskontda 10 dekabrdan 14 dekabrgacha 65% gacha bo'lgan aksiyamiz davom etadi. Olyapsanmi? Olyapman. Jigarga aynan mana shu Premier 43lik televizorlarimiz 12 oyga 199 mingdan bo'lib to'lash. Aslan emotsiya bilan. Premier sovutgichlarimiz 12 oyga 269 mingdan. Bosdingmi? Bosdim. Jigarik, mana shu LG 8,5 kilolik стиральный mashinalarimiz 12 oyga 699 mingdan bo'lib to'lash. O, без понятия, стиральный mashina emas, kir yuvish mashinasi bo'ladi. Yo, nima farqi bor? Va стиральный mashina kirish gaz plita emas-ku bu, ko'rinyapti-ku. Ya san o'ynama. O'zing o'yna. Bas, chaynik o'zbekchasi nima? Choynak. Hattoki Vitek elektrochoyniklarimiz 12 oyga 19 mingdan bo'lib to'lash, do'stlar. Ha, aytgancha, diskontda 5 yilligi munosabati bilan 38 dan ortiq qimmatbaho sovg'alar o'z egasini kutyapti. Batafsil ma'lumot mana shu Telegram kanali, mana shu yer, mana shu yer. Bufqi, bufqi. Vas, Ov, hisob kitob qildingmi? Конечно. Har doimgidaymi? Har doimgiday. 10 ming senga, 10 ming menga. Yo'lkira bor. Aynalay. Reklama ketidan reklama ketsin.